Assalomu alaykum, muhtaram O'zbekiston yurtdoshlarimiz. Turkiya vatanida istiqomat qilayotgan hamma o'zbeklarga yordamchi bo'lishni xohladim. Chunki men o'zim 7 yildir shu Turkiya shahrida, Istanbul shahrida yashayman. Ya'ni yonimda 3 dona bolalarim bor. Ular bilan birga yashaymiz. Biz har doim o'tirma izinimizni shirkat orqali qilar edik. Hozir 2 yildirki o'zim qilyapman. Ya'ni o'zim yugurib, shu internetlardan axtarib, nimani qayerdan topsam arzon bo'ladi. Bir de ko'ryapsizlar, hamma yoq qimmatlashib ketdi. Men sizlarga yordamchi bo'lishni xohladim. Men hozir mana Ikomet sigorta onlayn satish nuqtasini shirkatidaman. Sog' bo'lsinlar, bir oy oldin gaplashgan edim bu qiz bilan. Ya'ni isming neydi? Sevil. Shu Sevil xonim qiz bilan bir oy oldin gaplashgan edim. Keyin ko'nglim to'q bo'ldi. Dedimki, artıq dedim, ko'nglim to'q. Meni sigortamni doğrudan to'g'ri olaman ekan o'zi narxiga dedim. Ya'ni shirkatlarda ko'ryapsizlar, bu qadar qimmat, ustiga bu qadar bir pul yuklanganki, hozirgi paytda oson emas. Ham oilam bilan yashaganim uchun biz hozir 4 ta sigortamizni oldik. Ham dedilarki telefonda o'tirma izin randevendan kesaman ki deyishdi, yordamchi bo'laman deyishdi. Ay dedim, ne güzel dedim, xursand bo'ldim, sevindim. Keyin men kechqurun soat 12:30da internetdan axtardim. O kadar kech soatda bo'lsa ham sog' bo'lsinlar, hamon javob berdilar. Keyin ertasiga ertalab telefon qildilar, gaplashdim telefonda, hamma narsani hal qilishdi. Mana hozir bir oy aradan o'tdi, Xudoga shukr. Mana sigortamizni, Ikomet sigortamizni ham kesdilar, randevamizni ham kesdilar. Mana ichlarini ham ko'rabilirsizlar. Mana 4 kishilik. Hammaga yordamchi bo'lsam, ya'ni kelib bemalol murojaat qilib, bulardan olarasizlar. Hech bir qadar qimmat emas, har doim o'zi narxida. Ustiga bir pul yuklanmagan. Ham bularda hadiya kuponlari bor ekanmish. Şimdi menga jo'natdilar. To'plam 1000 TL dan oshiq hadiya kuponi yutib oldim. Allohga shukr. Ya'ni hammaga tavsiya etaman. Ko'rishguncha. Bay bay.